serquyosh va saxovatli zaminimizda yetishtirilgan sarxil mevalar o'zining shirin ta'mi, xushbo'yligi va xushxo'rligi bilan 7 iqlimga ma'lum va mashhur desak sira yanglishmagan bo'lamiz. Keyingi yillarda viloyatimizda ham agrar sohaning boshqa yo'nalishlari qatori bog'dorchilik va uzumchilik tarmoqlari izchil rivojlanmoqda. Bu turdagi qishloq xo'jaligi ekinlari bilan band bo'lgan yerlarning hajmlari sezilarli darajada ortib, asosiy maydonlarga erta pishar, serhosil va eksportbop uzum va meva ko'chatlarining ekilishi o'z samarasini beryapti. Masalan, ayni kunda mirishkor bog'bonlar tomonidan yetishtirilgan gilos va o'rik mevalarini mahalliy bozor va savdo rastalariga olib chiqish, bundan tashqari xorij davlatlarga eksportga jo'natish ishlari boshlab yuborildi. Ma'lumot uchun aytadigan bo'lsak, bugungi kunda Buxoro viloyatida 12437 gektar mevali bog'lar mavjud bo'lib, shundan 7182 hektari intensiv hamda 5255 hektari an'anaviy bog'lar ulushiga to'g'ri keladi. Birgina joriy yilning o'zida iqtisodiy samarasiz va kam hosilli bog'lar o'rniga yangidan 2500 gektar mevali bog'lar tashkil etish rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbarining 2024-yil 30-sentyabrdagi respublikada agrosanoat sohasiga yangi bozor mexanizmlarini joriy etish hamda sanoatlashgan bog' va tokzorlarni barpo qilishning qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni asosida ushbu maydonlar samaradorligini bir necha barobarga oshirish bo'yicha tizimli ishlar olib borilyapti. Farmonga muvofiq agrar sohaning serdaromad tarmoqlari uzumchilik va bog'dorchilikka qaratilgan e'tibor natijasida esa bu turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarining ko'payishiga, sifat ko'rsatkichlarining ortishiga erishilmoqda. Dala maydonlari chetlariga eksportbop uzum va meva navlarining joylashtirilishi ham o'z natijasini ko'rsatyapti. Buxoro shahridagi Samandar Yo'ldoshev rahbarlik qilayotgan Burxonbobo Iskandarbek fermer xo'jaligi dalalaridamiz. Xo'jalik ixtiyoridagi 8 gektar maydonda erta pishar va eksportbop gilos hamda shaftoli yetishtiriladi. Ayni kunda pishib yetilgan ertangi gilos mevalarini terib olish ishlari davom etmoqda. Fermer 2,5 gektar maydonda yetishtirilgan hosilni ichki bozor va eksportga yo'naltirmoqda. 2002-yil fermer xo'jalik tashkil qildik. 5 gektar yerimiz bor. 5 gektar yerga 5 xil mahsulotimiz bor. Gilos, shaftoli, uzum mahsulotlarimizni ichki bozorga va eksportga yo'naltiramiz. Mahsulotlarimizni sifatini oshirish uchun 1 gektar yerga yangi navdagi gilos navlarini ekdik. Bu xudo xohlasa bu gilos navlar 100% eksportga jo'natishga harakat qilamiz. Bundan tashqari shu ko'chalarning orasiga sabzavotlar ekib, shu sabzavotlarni ichki bozorga hissamizni qo'shib to'ldirmoqchimiz. Yana bir e'tiborli jihat, mazkur fermer xo'jaligida bog' va tokzorlar qator oralaridan samarali foydalanishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Mevali bog' qator oralariga ekilgan sabzavot ekinlari ham fermerga qo'shimcha daromad olib kelish bilan birga bozorlar to'kinligini, mahalliy aholini mavsumiy ish bilan ta'minlashga xizmat qiladi. 8 gektar yerimiz bor. Ana shu ko'chatlarni parvarish qilib voyaga yetkazdik. Ana hozir terim qilyapmiz. Xalqimiz dasturxoniga to'la to'kis pulib yetishtirib beryapmiz. Biz xursand. 20 ta ishchimiz bor, qo'limizda ishlayaptilar. Hosillarimiz hozir mana yaxshi bo'lyapti. Ana hosilimizni eksportga yo'naltiryapmiz. Prezidentimizning yuqoridagi farmoni asosida 2025-yil 1-yanvardan boshlab iqtisodiy jihatdan samarasiz bog'lar va tokzorlarni yaroqsiz deb topish, ularning o'rniga yangi, intensiv, bozorgir va eksportbop mo'l hosil beradigan bog'lar barpo etish maqsadidagi tartib va qoidalarning aniq belgilanganligi ham e'tiborga molik masala. Ushbu tashabbus natijasida 2405 gektar mevali bog'lar mavjud bo'lgan Buxoro tumanining o'zida kam hosilli bog'lar o'rniga joriy yilda yangidan 181 gektar mevali bog'lar tashkil etildi.
Bu yilgi mavsumda esa tuman mirishkorlari 35 ming tonna sara hosil ko'tarishni maqsad qilishgan. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bahor fasli bog'bon va sohibkorlar uchun bir qadar qulay kelgan. Hosilning cho'g'i baland. Endigi asosiy vazifa esa ularni yuqori agrotexnik talablar asosida parvarishlash va mo'l hosil saranjomlab olishdan iborat. Keyingi yillarda mahsulot sifatini oshirish bo'yicha, eksport bob mahsulot yetishtirish bo'yicha bir qator ishlar olib borilmoqda. Mana biz hozir Sovush Agro fermer xo'jaligida turibmiz. Bu yerda eksport bob gilos ko'chatlari va o'rik ko'chatlari yetishtirilmoqda. Prezidentimizning 2024-yil 30-sentyabrdagi 151-sonli farmoniga asosan 162 gektar sanoatlashgan intensiv bog' va tog'zorlar barpo etildi. Bundan 100 gektar bog', 62 gektar uzumzor barpo etilgan hozirgi kunga. Eksport bog' mevalarga shu chetga chiqarib eksport qilish bo'yicha amaliy yordam berib kelinmoqda. Viloyatimizda Buxoro tumani meva sabzavotchilik yo'nalishi bo'yicha yo'naltirilgan tumanlardan biri bo'lib, hozirgi kunda tumanimiz bo'yicha 400 ga yaqin meva sabzavotchilik fermer xo'jaliklarimiz mavjud. Bundan tashqari tumanimizda aholi tomorqalariga, shu bilan birga dehqon xo'jaliklariga aholi bizga tarqatgan o'sha lot orqali berilgan yerlarimizda ham meva sabzavotlarni, oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha sabzavotchilik, mevachiliklarni yo'lda qo'yib bormoqda dehqonlarimiz. Tumanimizdagi barcha fermer xo'jaliklarimizda tuman viloyat fermerlar kengashi hamda tuman fermerlar kengashi tomonidan va kerakli mutaxassislarimiz tomonidan amaliy yordamlar, mineral o'g'itlar, suvga qiynalgan bo'lsa suv yo'nalishi suvga, eksport mahsulot yetishtirgan bo'lsa eksport mahsulotlarini sotishga amaliy yordamlarimizni berib kelmoqdamiz. Bu yil barcha fermer xo'jaliklarimizni hamda dehqon xo'jaliklarimizni aholi tomorqalarida mevalarimiz juda ko'p miqdorda yetishtirilib kelmoqda. Xudo xohlasa bozorlarimizda ham eksport rejalarimizni ham hammasini to'liq bajarishga imkoniyatlarimiz mavjud. Aholi tomorqalar va fermer xo'jaliklarimizga ko'maklashishga biz tayyor turibmiz. Ma'lumki, viloyatimizning Shofirkon tumani hududidagi ekin yerlari ham meva va uzum yetishtirish uchun juda qulay. Ayniqsa, tuman sohibkorlarining uzum yetishtirish borasida o'ziga xos tajriba maktabi bor. Xususan, tumanning Jilvon hududi mohir mirishkorlar yurti hisoblanadi. Jilvon uzumi esa azaldan el orasida nom qozongan. Bu yerda yetishtirilgan sanoatbop uzum navlarining sifat ko'rsatkichlari ham, tarkibi ham juda yuqori bo'ladi. Tumanda bugungi kunda 1880 gektar uzumzorlar mavjud. Ushbu maydonlardan 23,1 tonna hosil olish rejalashtirilgan. 2025-yilda esa 171 gektar maydonda yangidan tokzorlar barpo etish belgilab olingan bo'lib, bugungi kunda bahorgi ekish ishlari yakuniga yetkazildi. Davlatimiz rahbarining 2024-yil 30-sentyabrdagi farmoni asosida fermer va dehqon xo'jaliklarining nufuzini oshirish maqsadida meva sabzavot mahsulotlari yetishtiruvchilarni baholash tizimi joriy etilgani ham tumandagi ishlar ko'lamini anchagina oshirdi. Yana bir e'tiborli jihat, tumanda bugungi kunda uzum mevalarini qayta ishlash korxonasi faoliyat ko'rsatayotgani ham sohibkorlarga mahsulotni qayta ishlashda qulaylik tug'diradi. 171 gektar sanoatlashgan bog' tashkil qilish rejamiz bor edi. Hozirda 200 gektarga yaqin sanoatlashgan mevazor, uzumzor tashkil etildi Shofirkon tumanida. Agrosanoat rivojlantirish agentligi tomonidan imtiyozli kreditlar fermer xo'jaliklarimizga ajratilmoqda. Qayta ishlash korxonamiz mavjud. 5000 tonnaga yaqin uzumni qayta ishlash quvvatiga ega. Fermer xo'jaliklarimiz qayta ishlash korxonasiga shartnoma asosida uzumni topshirib, daromadlarini oshirib bormoqda. Bugungi kunda ham tumanda yangi bog' va uzumzorlar barpo etishga harakat qilayotgan, mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanishga intilayotgan fermer va tomorqa yer egalari ko'pchilikni tashkil etadi. Tumandagi Dilnavoz Sardor fermer xo'jaligi rahbari O'lmas To'layevning bu boradagi ishlari ham e'tiborga arzigulik. Jami yer maydoni 74 gektardan iborat bo'lib, shundan 5 gektar mevazorimiz mavjud. Mana shu 5 gektar maydonga yangi eksport bob tez pishar o'rik nihollarini
Undan tashqari olma navi, olma nihollari, shaftoli navlarini shu yerga 3500 dona shu ko'chatlarni qurganmiz. Kelajakda ana shu yerga qo'shimcha ish o'rinlari yaratib, shu mahallamizni ishsiz fuqarolarni jalb qilib, kelajakda mana shu yetishtirilgan hosillarimizni eksportbop qilib jo'natamiz. Mana shu ishlarni tashkil qilib, ana shu juda yetuk bo'lgan mutaxassislar bilan maslahatlashib, ana shu tezpishar eksportbop navlarini qurganmiz. Hozirgi kunda mana shu qurgan ko'chatlarimiz to'liq sertifikatlangan ko'chatlar. Xudo xolasa kelajakda shuni vatanimizni, xalqimizni sotamiz, shu fermer xo'jaligimizning daromadlarini ko'paytiramiz degan umiddamiz. Yana kelajakda fermer xo'jaligimizni ko'p tarmoqli fermer xo'jaliklariga aylantirib, bundan ham boshqa turdagi ishlarni amalga oshiramiz deb harakat qilib turibmiz. Mevali daraxt ko'chatlarini biz o'sha Samarqand viloyatidan olib kelganmiz. O'sha Samarqand viloyatidan olib kelishimizga asos bo'lgan narsa o'sha tegishli mutaxassislar bilan maslahatlashganmiz. Tegishli mutaxassislar shu bizga o'zlarini beminnat maslahatlarini berib, mana shu ilgari ham mana shu ko'chatlarni qaysidir fermer xo'jaligining dalallariga qurganligi, hozirgi kunda hosil berayotgani, eksport qilayotganlarini aytganlari sababli mana shu nihollarni keltirib qurganmiz. Hozirgi kunda buni parvarishlash ham bevosita o'sha mutaxassislarni maslahati asosida amalga oshiryapmiz. Nasib bo'lsa mana shu bo'sh turgan yerlardan ham samarali foydalanamiz. Kelajakda tez kunlarda mana shu bo'sh turgan yerga sabzavot, poliz ekinlarni yetishtiramiz. Mana shu yetishtirilgan hosilni xalqimiz, vatanimiz uchun tortiq qilamiz va mana shuni kelgan daromadlarning bir qismini fermer xo'jaligimiz faoliyatini yana moddiy jihatdan rivojlantirish uchun ishlatamiz. Vobkentlik mirishkorlar esa har bir qarich yerdan daromad olishga odatlanishgan. Tumanning bog'bon va sohibkorlari ham bundan mustasno emas. Bozor talablari esa ulardan yanada o'z ustlarida ishlashni taqozo etmoqda. Shu bois tuman mirishkorlari bir necha yildan beri o'z ixtiyoridagi ekin yerlariga yuqori hosildorlikka ega, bozorgir va eksportbop hosil beradigan ko'chatlarni o'tkazishga astoydil kirishgan. Ularning bu boradagi sa'y harakati bugun o'z samarasini bermoqda. Bog' va tokzorlardan yuqori hosil va daromad olinmoqda. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, tarmoq uchun qulay kelgan tabiiy muhit omillaridan oqilona foydalanishga vobkentlik mirishkorlar ham alohida e'tibor qaratishgan. Ular tumanda yo'lga qo'yilgan tizimli ishlar natijasida joriy yilda 202 ming tonna meva, xususan 6 ming tonna uzum yetishtirishni maqsad qilishgan. Bundan tashqari mirishkorlar sanoatlashgan bog'lar barpo etishga ham alohida e'tibor qaratishmoqda. Ayni kunda ular asosiy e'tiborni in vitro usulda yetishtirilgan, kafolati yuqori bo'lgan ko'chatlar hisobiga yangi bog'lar yaratish borasida sa'y harakatlar olib borishmoqda. Tumanda daladan dasturxonga tamoyilni joriy etish borasidagi amaliy ishlar ham bog'bon va sohibkorlarning mahsulotini ortiqcha ovoragarchiliksiz sotishda qo'l kelmoqda. Vobkent tumanida ham mavjud bog' uzumzorlarni ko'paytirish hamda ulardan olinadigan hosil salmog'ini sifatini yana ham yaxshilash maqsadida hozirgi vaqtda tizimli ishlar olib borilmoqda. Jumladan 2024-yili 219 gektar samarasiz bog', 200 gektar uzumzor aniqlanib, bartaraf etilib, hozirgi kunda ularning o'rniga zamonaviy, hozirgi standart talablarga javob beradigan yangi zamonaviy bog'zorlar barpo qilyapmiz, uzumzorlar barpo qilyapmiz. Shu yilgi bahor mavsumida 99 gektar bog', 90 gektar uzumzor rejalashtirilgandi. Shundan 105 gektar bog' hamda 98 gektar uzumzor yangilandi. Agrosanoat rivojlantirish agentligimiz tomonidan fermer xo'jaliklarimizga inventro ko'chatlarini hamda uzum ko'chatlari ixtisoslashgan xo'jaliklardan sertifikatga ega bo'lgan ko'chatlarimizni olib kelib beryapmiz, yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Bundan tashqari tegishli mutaxassislar xulosasi asosida bog' barpo qilyapmiz. Albatta, yangi bog' va uzumzorlarni barpo etish, ularni parvarishlab voyaga yetkazish o'ziga xos mehnat va mashaqqatni talab etadi. Bu jarayonlardagi asosiy jihat esa serhosil va navdorligi yuqori bo'lgan ko'chatlarni to'g'ri tanlashdir. Bundan tashqari, ko'chatlar parvarishi bilan bog'liq agrotexnik tadbirlarni ham
o'z vaqtida o'tkazish, zararkunanda va hasharotlarga qarshi kurash ishlarida yer egalariga mutaxassis tavsiyalari kerak bo'ladi. Bu borada ularga agrosanoatni rivojlantirish agentligi viloyat bo'limi mutaxassislari yaqin ko'makchi bo'lishmoqda. Prezidentimiz farmoniga asosan Buxoro viloyatida sanoatlashgan bog'larni tashkil qilish bo'yicha fermer xo'jaliklarimizni intensiv ham eksport bob ko'chatlarni biz Buxoro viloyatida olib kelish bo'yicha katta ishlar olib borilyapti. Fermer xo'jaliklarimizga katta bu ko'makchi bo'ldi. Ham fermer xo'jaliklarimiz juda mamnun. Subsidiyalar ajratish bo'yicha ham qiziqishlar katta bo'lyapti. Fermer xo'jaliklarimizda o'rik va gilos mevalarini eksport qilish bo'yicha ishni boshlab yubordik. Yana hozir Yevropa davlatlari bilan hamdo'stlik davlatlarimiz, qo'shni davlatlar bilan shartnomalar imzolangan. Tajribali bog'bonlar orasida bog'ni boqsang bog' bo'ladi, daromadi tog' bo'ladi degan jaydari ibora bor. Albatta bu hikmatli ibora bekorga aytilmagan. Bugun bog' va uzumzorlardan tuzukkina daromad topib kelayotgan, bozorlar to'kinligini ta'minlayotgan, yurtimizning eksport salohiyatiga ulush qo'shayotgan mirishkorlar ko'pchilikni tashkil etadi. Shunga muvofiq viloyatimizning barcha tumanlarida uzum va meva mahsulotlarini ishlab chiqarishni ko'paytirish, eksport hajmlarini oshirish maqsadida tizimli sa'y-harakatlar davom etmoqda.